Assalomu alaykum, Chimyonus kanalining aziz obunachilari, oyog'idan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba, 1 fevral 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Barakini mahalla. Ana eshitdilaring, Barakini mahallasi. Dehqonmisiz Nodir aka? Dehqonchilik aka. Dehqonchilik. O'p, kiring, qavib ketyapsiz. Mana bo'g'oziga doyganman aka. Sentyabrda. Sentyabrda kelganman. Fevral. Yashinchi bolasiz, mana sizlarga e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsalar, bosib kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishdi yoki podpisasi knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Xo'p. Xo'p degandan bilsak, nechinchi bolasiz, baqa olib keling. Aka qatar oling, oftobga ketaling. Izg'irin sovuq bo'lyapti. Salqinga chiqqim ham kelmayapti. Mah, mah, mah. Nechinchi bolasiz, Nodir aka? 3-chi bolasiz aka. Sizlari yaxshimi? Nechi kun bo'ldi tuqqaniga? Bolasini ko'rsating, ana ketib qolyapti. Seshanbi kuni? Seshanbi kuni saqat. O'g'izmi hozir? O'g'iz. Shojahon hasharchi o'rtalar, sog'i bergan chaqiribdi. Hop. Yebichlari yaxshi. Hali o'tanda o'zi o'z turaynasi. Bo'ylar biru necha bo'yi? Bilmayman, men bo'yini o'lchamaganman aka, o'zim bilib parmenni aytaman. Kina olmasmi? 30. 30 35 plus minus shunaqa. To'g'rimi? Ha, bo'pti ana. Biladi, birosa bilmasib qoladi-da. Biri 30 Shojahon aytdi. To'g'rimi Shojahon? Biri 30 35 plus minus deyapti. Qani? Olib tura. Bo'ldi, bo'ldi. Yosh ekansiz. Yaxshi. Bola nima bo'lsa aka? O'g'iz. Mana. To'xtating Shojahon. Bolasi o'g'iz. Ichkari taqirga solganmiz. Qudimlagan, qablanib yotibdi haqiqatda. Oling, oling bolasi. Necha kunlik bo'ldi? 2 kunlik bo'libdi-da. Ichki ketib qolmasin bolasini, ehtiyot qilinglar. Aka? Xo'p, endi sut keldi, nima bo'lsa ham sut keldi. Nechta sut berar ekan bu? Aka, hozir o'zida to'g'ri sojaga 12 litr, 13 litr sodim o'zi. Nima deysiz? 12 litr, 13 litr tayda bolasi ham yuribdi hozirga. Ha, u 2 kunlik bo'lsa qancha narsa yemadi? Yo'q, yo'q, endi misol aytyapman. Yo'q, o'shanda ham qoqilab yuborilgan yo'qdi, darina tushib ketadi deyildi. Bir kunda 12 litr sog'dizmi? Tuqqan kuni 12 litr sog'di. Ha, bitta sog'inda 12 litr sog'di. Ha, bir sog'indadi? Bitta sog'indi. Ha, baqa qataring. Hop. Xudo xolasa aka 20 tadan kam bermaydi. 15 litr yorishdi hozir aka. Bolasi nima bo'ladi? Ha, ja 20 litr debormi? Ya, o'zi ya beradi ya hozir aka. Bilmadim-da, torting. Torting, torting, torting. 15 litr deysiz. 15 litr ham deyavering. Hop, 15 litr yorishdi hozir. Mana lekin undan ko'p beradi. Ilohim bersin. Boqsa beradi-da. Yedirib ichirish ham ordon bosda hozir. Hop, nech bildingiz narxini? Hozirga bozorlar ko'ryapti, o'zi bozorlar ko'rib turamiz. 25 million doramiz hozirga. Yaxshi, kam bu, men zo'r aytdingiz. Sizga bu dehqonchilik deb bo'lib qolgan narsa. 25 million. Endi bitta gapdan Nodir aka, men sizga bunday demayman-u. Sut nech bir litr sut? Bilmayman, 8 ming. 8 ming, 7 ming deylik. 7 ming deylik. 5 mingni de 6 mingligini eshitdim, 7 mingligini ham eshitdim, 8 mingligi mana shu oshxonada eshitdim. Hop, 8 ming bo'lsa 10 litr bersa qancha bo'ladi? 80 ming bo'ladimi? Ha? 80 ming bo'ladi, ha? Ha, hop, 80 ming bo'ladi, to'g'rimi? Gapim og'riyodir, gapirib olay, bunday qilib turing. 80 ming bo'lsa, borani 15 litr bo'lsa qancha bo'ladi? Ya, 7 mingdan 70 mingga hisoblaylik. 110 ming hisoblaylik. 110 ming, 7 mingdan hisoblaylik. Bu ham vaqtinchada 1-2 oy. To'g'rimi? Hali kun sovuq nima bo'lib ketadi. Demoqchi bo'lganim aka, molni boru bir 5 oylik, 6 oylik sutini hisoblab turib, pulini qo'shib yubormaslik kerak-da. Sal. Ha, uni bolasi ham bo'ladi. Ha, bolasi ham yesa bo'ladi, axir. Yeydi, yemadi. O'zini-o'zi bo'lib qolmaydi-ku. Tashab qo'ysa ko'payib ketmaydi. O'shaning uchun demoqchi bo'lman. Sal yopishtirib aytavering, shu. Ya'ni bozor. Aka, men bozorchi emasman aka, bilasiz. Bozorchi emasman. Bo'g'ozini olganman sentyabrda aka. Bo'g'ozni olganman aka. Mana endi mana makinchalik qilib tug'dirib olib chiqdim aka.
Xudo beribdi bo'pti. O'z bozor deyibsiz aka. Men bozorga chiqmayman. 23 million deyavering. 23 million ham yaxshi narx. 23 million pul topish ham oson bo'lsa-da. Ya molam ja molam deyurman. Boshqa mol zo'r mollarni ham ko'ryapsiz. Nodir aka, men sizga mol sotilib ketsin deb aytayapman. Ha, Shojaxon 23 million naqsh pulmi? Yo'q. Endi o'zi ham olganda. Endi mana bu narsa demi? Ha, molim bo'lsa ekan. Vaqt o'tib ketyapti, xolos. 23.5 deymoq. Kamri bor. Ha, bo'pti, endi oluvchilar kelishib olaverasizlar. Endi demoqchi bo'lganim, molingiz men shuncha mehnat qilyapti, sotilib ketsin. 23.5 million kam bor ekan. Bu necha pul? So'ramayman. Ayting, dangal gapiring. Yan dang. Necha oylik? Atuvada bir 22-25 kunda buni kam bor. Borana, bir oy. Bor ana fevralda martni boshi ana. Necha pul? Ha, necha pul? Nechinchisiga? 4-chi bola. 8 kilo. Qancha bo'ldi uni olganingizga? Bo'lmanda bo'ldi. Bizde ne de bana o'lib ketdilar, ne olib qochdi. 16 million, buni ham qimmat etib qo'ydingiz. Qimmat atganmisan? Yo'q, tirpayman. Zot rasmga bo'lamiz, shoshilmang. Bu kelishilaveradimi? 15 ham deyoringman, hadi bunda sizcha xijolat qilmang odamni. Bunda 15 million hozirgi kami bor. Ha, bo'pti, ketdik. Rasmga bo'lasiz, shoshilmang shuni. Idirib bo'ldik, qani. Ha, bo'lasin oldi ishotdi mana shunda. O'g'iz ekanda bu, ha? Yuqori qotdi, yuqori qotdi, yuqori qotdi. Ustidan o'g'izdan chiqib ketdi. Ha, molingizni bilmaysiz o'zingiz. Sishan bugun peshanda. 2 kun bo'ldi-da, ha? Yuvashligi yaxshi ekan, ko'sta emas. Yuvashligi zo'r ekan. Yuvashligi zo'r ekan. Endi Nodir aka, sal yo'lda qilib beraverasiz. Endi o'g'il odam ham mazza qilish kerak, sotadimi, boqadimi? Nima qilsa ham. Telefon raqamingizni ayting. 91. 91lik. 105. 105. 51 81 Telegram, WhatsApp bor. Ovor berasiz o'zingizga? Dastarkan kelishamiz. Xo'ja, holat bilasiz. Dastarkan kelishamiz. Dastarkan kelishiladi. Dastarkan kelishamiz. Telefon qilish o'rsan? Ha. Dastarkan kelishamiz. Nima yumshoq ekanmi? Sog'beringda o'sha ichkendim, xolos. Nima degani? Sog'ing oligan ichmasin. Yo, yaxshi, yaxshi. Kelganingiz yaxshi bo'lib, sog' beradigan sog'uvchi kerak-da, men sog'uvchi bilmayman-ku. Narilarni ham sog'ing, men to'xtatib turaman videoni. Bo'lavera, sog' bo'lavering. Nima bo'ldi, bo'ldimi? Bo'ldi, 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 oqib ketdi, oqib ketdi ko'p, bo'ldi. Bu narsa oxiriga ham sog'aylik. Ya, ya, bo'ladi. Keyin sog'a olasiz men ketgandan keyin. Bo'ldi. Faqir ko'rsatdi, faqir ko'rsatdi. Bo'ldi, uzoq. 8 tali, 9 tali. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana sigirni ko'ringlar. Bir tomoni yaxshi emas, bir tomoni sog'mas. Bir tarafini sog'dim, xolos o'zi. Mana bu tarafi. Xo'p. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, telefon raqamlar sarlohada bo'lar, telefon qilaverasizlar, savdolashaverasizlar. Xo'p. Qancha dedi? 23 million kam bor dedik-a? Yo'q, ha? Osaki 23.5 deyim dedim. Ha, bo'pti, buncha vahima qilar. Ha, xudo xolasa bitta mahallani ko'ta olar. Ha, bo'pti. Un qancha dizani narigini? 15. 15 u 23.5 kam bor ekan. Telefon qilib talashtir, savdolashaverasizlar. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar.